Yo'q, bu joyni tanimayapman. Men boshqa hududga chiqib ketdim shekilli. Qayerga keldim o'zi? Bu juda g'alati joy. Bu ko'chalar juda tor. Hech qanday chiqish belgisi yo'q. Men yana adashib qoldimmi? Bu yo'l menga yoqmayapti. Oldimda yana tor yo'l. Lekin ortga qaytishga joy yo'q. Endi faqat oldinga yurishim kerak. Boshqa ilojim yo'q. Juda ehtiyot bo'lishim kerak. Birgina xato qilsam, hammasi tugaydi. Devorlarga tegib qolishim mumkin. Voy, bu nima edi? Ha, gildiragim urildi, yo'q. Bu yo'l yanada xavfli ekan. Men bu yerda qolib ketishim mumkin. Bu yo'l yo'q-ku. Oldim berk, orqaga ham qaytolmayman. Endi nima qilaman?